السلام علیکم همه گی خیرلی تاین یخش کیفیت من هر کنه ارتله بیتن نرسه قزخ ترد دی نشه من دنیا بیمالال دنیا همه سه اولنه که حال اگن جایی که بارش ممکن حال اگن اشینه قلش ممکن ارمان گمه دینگیز بوی گمه بوی جایی که بارش ممکن ویزه کریم از اویر کریم از دکیمنت کریم از حال اگن جایی که بارش ممکن بوله یوک بوله شو من اویمگه کرب ارتلبتن بزز بزز ویتمگه بیتمگه قونب من اویقمه بزب اصابمگه تگیش کریم بو پششله نمگه شو نقیه که نبوله yuramiz. Ha, sekin, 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 sekin. Ha, ali bo'lib ketdi. Shahar ancha chiroyli. Sekin, sekin. Sekin, sekin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, so'rashamiz, so'rashamiz. So'rashamiz, so'rashamiz. Assalomu alaykum. Ha, aka. Tinchlikmi, nima bo'ldi bu akamiz? Oyog'ini qarib oldi. Yo, yo. Ha. Akamiz anaqa 50 yil taksi haydagan. Ha. Bugun mashinasi buzilib ustaxonaga berdi-da. Birinchi marta mashinasi buzilishi. Ha, ha. O'shanga bir shahar aylanyapti, piyada, toza havoda. Ha. O'rgatyapman. Ha, ancha bo'libdi. Mayli aka, sog' bo'ling. Ha. Assalomu Assalomu alaykum. Ahmad, uzr bezda qildi. Yo'q, yo'q, bemalol. Nima yo'q? Ano, siz aytishdi-da, sizniki ekan albatta. Ha, ha, mana shu. Kitob zarar? Ha, yo'q, yo'q. Men kitob yozaman-da, balaqa boy bo'lishni mingta yo'li degan kitob yozdim yaqinda. Voy, qani? O'zim yozganman, boyib ketishdi yo'llarini. Ming xil usulni yozgansiz-da. Hech gap yo'q, zo'r. Nima xizmat aka bizdan? Yo'q, xizmat. Yo'q, shu kitob sotaman, pul zarur bo'lib qoldi aka. 35 mingga berib yuboraman, olib qo'yinglar. Juda puldan qiynalib qoldim-da.